Kitobga, химчистка, детейлинг xizmatlari ochildi desam, ishonasizmi? Ishoning. Biz hozir shunaqangi joyga keldim. Ko'rsataman, bir boshini tanishtirib o'tib ketaman. Videoni oxirigacha ko'ring. Akamizni taniganlar bor. Yaqinga kitobga ish faoliyatlarini boshladilar. Omadlarini bersin. Xo'p, aka, bizlarni подписчигimizchiga, bizlarni auditoriyachiga sizga o'xshaydigan ustalarni qidirib yurganlar kim nechta? Xizmat turlari bilan tanishtiring. Siz, misol uchun, hali uncha odam ko'rmaganda qilib ahvolni ko'rsatdik. O'zingiz xizmat turlari bilan bir tanishtiring подписчикlarimizni. Bizani asosiy qiladigan xizmatlarimiz химчистка, детальный полировка, keramika. Ha. Shunaqa qilib mashinalarni chiroyli hayotga qaytarib beramiz. Ha, o'zi ko'rdim, aka, man mashinamni olib kelgan vaqtim juda qara bo'lmasdi. Mana hozir приятныйgina salonni hidi kelib turibdi. Man o'zim ishingizdan qoniqqanim uchun kitob ahliga, misol shaxslarga tavsiya qilaman. Kelsinlar, arzon Ha, qilib beramiz. Kelasizlar, akamiz yaqinga boshlaganlar. Akamiz ishonchli, ishlarini ko'ringlar, sifat yuqori darajada. Klient uchun xizmatdalar. Muzaffar akamiz xizmatdalar, kelasizlar, tanishtiradilar. Sog' bo'linglar.